Bugünkü video dərsdə kon fiziologiyasına tanışıb ötəmiz. Kon orqanizm fəaliyyəti üçün tökmələrdən barcha kerakli moddalarını qəbul qıladigan və tökmələrgi moddalar almaşın məhsulatını ajratıb çıxaradigan biriktiruvçi tökmə hesablanıb, u pH miqdarını təminləşdə, həm də infeksiyalərə qarşı kürəşdə və gemiyastasdə əhəmiyyətli hesablanadı. Qonni probirkaga olib, sentrifuga apparatda aylantiradigan bo'lsak, u ma'lum bir komponentlarga ajraladi. Sentrifuga apparatini biz kir yuvish mashinasiga o'xshatishimiz mumkin. Sentrifuga apparatida qonni komponentlarini ko'radigan bo'lsak, ostki qismiga og'ir bo'lgan qon shakli elementlari yuqori qismiga bo'lsa, qon plazmasi ajraladi. Pastki qismida eritrotsitlar yuqori ko'rsatkichga, ya'ni 45% qiymatga ega bo'lib, ushbu songa gematokrit ko'rsatkich deb aytamiz. Gematokrit ko'rsatkichi qachon tushadi? Qachonki eritrotsitlar kamaysa, ya'ni yemirilsa yoki ishlab chiqarilishi kamaysa. Gematokrit ko'rsatkichi qachon oshadi? Qachonki organizmda suvsizlik bo'lsa. Suyuqlik hajmi kamayganda hamda eritrotsitlar soni oshganda gematokrit ko'rsatkichi oshishi kuzatiladi. Eritrotsitlar asosiy funksiyasi to'qimalarga kislorodni yetkazib berish, to'qimalardan kislorodni o'pkaga tashish hisoblanadi. Eritrotsitlar diskoid shaklga ega bo'lib, ularning botiqligi diametri 7 mikrometr bo'lsa-da, egiluvchanlik kopliyatı tufayli 3 mikrometrli kapillardan ham öt olishini ta'minlaydi hamda gaz almashinuv yuzasini oshiradi. Eritrotsitda ma'lum organoidlar hamda yadrolar mavjud emas. Bu gemoglobin oqsiliga ko'proq joy ajratadi va gemoglobin kislorod biriktirish funksiyasini bajaradi. Eritrotsitlar 120 kun umr ko'radi. Ularning regeneratsiyasi, ya'ni hosil bo'lishi faqatgina suyak ko'migida amalga oshadi. Eritrotsitlar hamda plazma orasidagi oq belbog'ni trombotsitlar hamda leykotsitlar tashkil etib, bu ko'rsatkich atigi 1% ni tashkil qiladi. Trombotsitlar suyak ko'migi gigantlari megakariotsitlardan hosil bo'ladigan pakana hujayralar hisoblanib, ular qon tomiri shikastlanganda trombotsitlar tiqin hosil qilish orqali qon oqishini to'xtatadi. Leykotsitlar qondagi yagona tipik hujayralar bo'lib, ya'ni ular qator organellar hamda yadrolar saqlaydi o'z tarkibida. Ular turli xil patogenlarni yo'q qilish, rak o'sma hujayralarini parchalash hamda toksinlarni neytrallash qobiliyatiga ega. Granulatsitlarni ko'radigan bo'lsak, ular tarkibida granulalar orqali yallig'lanish jarayonlariga qarshi kurashadi. Birinchi vakili neytrofillar bo'lib, ularning ko'rsatkichi 60% ni tashkil etadi va ular yallig'lanish o'chog'iga birinchi bo'lib yetib boradi. Keyingi granulatsitlar bu ezanofil hamda bazofillar, ularning ko'rsatkichi atigi 2-5% bo'lib, ezanofillar gelmintar kasalliklarda, bazofillar bo'lsa allergik kasalliklarda ahamiyatli. A granulatsitlarga limfatsitlar va monotsitlar kiradi. Limfatsitlarga B limfatsit, T limfatsit hamda natural killerlar kirib, limfatsitlar adaptiv immun javobda ahamiyatli hisoblanib, antitanachalar hosil qiladi va immun xotirani ta'minlashda ahamiyatli. Monotsitlarni ko'radigan bo'lsak, monotsitlar 5% ni tashkil etib, suyak ko'migidan chiqqandan so'ng qonda 20-40 soatgacha aylanib yuradi, keyin esa to'qimaga o'tib, ya'ni diabetes yo'li bilan to'qimaga o'tib, to'qima makrofaglarga aylanadi. Makrofaglar yuqori fagotsitar aktivlikka ega bo'lib, to'qima makrofag sistemasini hosil qilishda qatnashadi. Endi plazmani ko'rib chiqadigan bo'lsak, plazma qonning 55% ni
tashkil qilib, u qonning hujayrasiz qismi. Plazmaning 90% suv, 10% bo'lsa oqsil, elektrolit hamda qonda erigan gazlar tashkil qiladi. Albumin oqsili jigarda hosil bo'lib, onkotik bosimni hosil qilishda qatnashadi. Onkotik bosim bu qon tomirida suvni saqlab qolishga qaratiladigan bosim. Albuminlar yog' zarrachalari, kalsiy hamda yog'da eriydigan gormon mediatorlar transportini ta'minlashda qatnashadi. Globulinlar, gamma globulin, gamma globulinlar antitanachalar hisoblanib, patogenlarga qarshi kurashadi. Undan tashqari alfa beta globulinlar bor. Ularning funksiyasi yog' zarrachalari, metal ionlari, yog'da eriydigan vitaminlarni transport qilish. Keyingi oqsilimiz fibrinogen oqsili bo'lib, ular qon ivish jarayonida laxtani mustahkamlashdi. Shu bilan bir qatorda trombotsitlarni o'zaro bir-biriga yopish agregatsiyasida ahamiyatli. Plazma bu plazmadan fibrinogen hamda 2-chi, 5-chi, 8-chi qon ivish faktorlarini ajratadigan bo'lsak, u zardob hisoblanadi. Plazma elektrolitlarga natriy, kaliy, kalsiy, xlor, gidrokarbonat ionlari kirib, ular kislota asos muvozanatini ta'minlashda qonning normal fiziologik funksiya bajarishida ahamiyatli hisoblanadi. Bundan tashqari, plazmada gormonlar, oziqlantiruvchi glyukoza hamda qonda erigan kislorod va karbon tangidrid molekulalari mavjud. Xulosa qiladigan bo'lsak, 45% eritrotsit, 55% plazma hamda plazma tarkibida suv, protein, elektrolit gazlar, ular orasida tasma 1% ni tashkil qiladigan tasmani esa trombotsitlar va leykotsitlar hosil qilarkan. Siz bilan Buxoro davlat tibbiyot instituti 2-bosqich talabasi Rahmat va Dilorom bo'ldi. Xato va kamchiliklar uchun uzr. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi video darslarda ko'rishguncha xayr.